COVID-19-ga qarshi vaksina to'rt xil odamga ta'sir qilmaydi. Immunodefitsit his qilayotgan kishilar uchun COVID-19-ga qarshi vaksina foydasiz bo'lishi mumkin. Immunodefitsit aksariyat hollarda quyidagi odamlarda uchraydi. Keksa yoshli kishilarda, qattiq asabiylashayotgan kishilarda, yallig'lanishga qarshi dori ichayotgan kishilarda, spirtli ichimliklarni ko'p iste'mol qiladigan insonlarda, ushbu vaksina yoshi 65 dan katta bo'lgan hamda allergiyasi bo'lgan kishilar uchun tavsiya etilmaydi.